Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana Quvaga yetib keldik. Quva fermasiga yetib keldik. Bu yerda mollar bor ekan, sotiladigan. Bo'g'oz variantlari va qisir variantlari bor ekan. Shved, keyin semental, xullas aralash mollar bor ekan. Hammasidan bor ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Kimga qanday mollar kerak bo'lsa, o'zingizlar yoqqandan kelib tanlab ko'rib olishingiz mumkin, telefonlashishingiz mumkin. Telegramlardan yozib, rasmlarini so'rab, biz bera olmagan ma'lumotlarni o'zlaridan so'rab olishingiz mumkin. Mana biz yetib keldik. Bu yerda mana mollar, bu yoqda bo'g'oz mollar, yoshagan bular, hali tug'maganlari bor ekan, bitta tuqqan, ikkita tuqqanlari bor ekan. Sotilar ekan 20 milliondan 35 milliongacha ekan holatiga qarab. Molni tanlashingizga qarab sotilar ekan. Agar videomiz yoqsa, videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib, kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xolasa mana sizlarga chiroyli qilib obzor qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Sizlarga nimalar narxlar kerak, nimalar narxlar muhim bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Bo'lmasam xayr, sog'-salomat bo'linglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Aziz yurtdoshlar, mana Quvada ferma bor ekan. Shu fermaga keldik. Mana ko'rib turganingizdek, katta ferma ekan, mollar sotilar ekan, qisir mollar bor ekan, so'ygani, bo'g'oz mollar bor ekan. Sotilar ekan hammasi, 20 milliondan 25 milliongacha tanlab ko'rib olishingiz mumkin ekan. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Mollar bilan hozir birma-bir tanishtirib o'tamiz. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Telefon qilib, Telegramda rasmlarini so'rab, gaplashishlar mumkin, bemalol ko'rishlar mumkin. Mana bunaqa bo'zakchalar ham bor ekan mana. Xo'p, boshladik videomizni. Mana avval oldidan ko'rsatib o'tamiz, keyin orqalarini ko'rsatib o'tamiz. Chiroyli qilib tanishtirishga harakat qilamiz. Videomizni unaqa cho'zmaymiz, zerik qolmasligingizlar uchun. Mana har birini bittadan bir ko'rsatib o'tamiz. Hammasi har xillik uchun hammasini videoga olishga harakat qilamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Ular yoshagan, yoshlari bitta tuqqan, tug'magan, shunaqa ekan yoshlari. Eng kattasi bitta ikkita tuqqan ekan xolos, eng kattasi. Qolganlari tug'maganlari ham bor ekan, yoshlari bor ekan. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'ysak. Mana et boshi hamma yog'i joyida. Mollarni. Mollarimiz hozir silyos yapti ekan, silyosda boqilar ekan hozircha. Qisillariga atalar berilar ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Mana bu yoqda ham semental sutga boqiladigan parodalaridan mana hammasidan bor. Aziz yurtdoshlar, bu yoqqa o'tsak, bo'g'oz bular mana to'qol variantlaridan gavdalari ko'rsatilar. Mana ko'rib turibsizlar. Kimga mollar kerak bo'lsa, eng qimmatini necha pul dedingiz? 35 million dedingizmi? 20 milliondan 35 milliongacha ekan. Mana holatlariga qarab albatta 20 milliondan 35 milliongacha mana mollar. Qisiri bor ekan, bo'g'ozi bor ekan, sotiladigani. Hammasi yoshagan, yoshlari hamma yog'i joyida, yeb ichishlari joyida. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Kelib ko'rib, sinaqdagi ham gaplashaverasizlar. Albatta dastlabkilarini ham qilish beradi agar. Mana hozir bu mollarni hozir oldi tarafdan ko'rsatmadik, old tarafdan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana oldi taraflardan ko'rsatib o'tsak, ular galla mollar mana ko'rib turibsizlar. 20 milliondan 35 milliongacha ekan.
Bunu mu simental ya gelen çatışkan iyi ama ana boylar ne yam çatı iken boylar ya ana. Bunlarımız yetecek. Bunumuz benimce simental şekli. Kirali malumatlarda barcha malumatlarda qoldiranmagan bo'lsak telefon nomerlariga telefon qilib aloqaga chiqib ma'lumotlarni so'rashlar mumkin. Mana somonga silosni aralashtirib beryaptgan. Bu ham yallan bo'lsa kerak mana. Ko'rib turibsizlar, bular bo'g'ozlari. Bu yoqqa o'tamiz. Bu yoqda qisirlari. Bu simental shakli menimcha. Mana simental mollar. Bu yoqda qisirlari. Bo'g'oz mollarni 7 oydan 9 oygacha ekan, anaqa qonidagi bolalari 7 oydan 9 oygacha ekan. Shuni aytib o'tmayapmiz. Xo'p, bular qisirlari, mana so'ygani boshqaga bo'laveradi. Mana ko'rib turibsizlar. Yosh mollar ekan. Mollarimiz anaqa. Buni sinov olsa ekan bunisi mana. Buni sinov olsa ekan tika turgan. Mana hozir orqalaridan ham ko'rsatib qo'yamiz. Ana aziz yurtdoshlar, ko'rib turibsizlar. U yotaman deb, qo'y sekin. Ni kattaligidan yotgani ham qiynalyapti mana. Ana yotib oldi. Mana bunisi novos ekan mana. Ko'rib turibsizlar. Novosimiz 1 yashar bor. Mana ko'rib turibsizlar. Arka taraflardan qısır parol, qısır variantlar mə arqalarının keng ekan mana. Arqaları keng. Boqaman deganlarga ham bo'laveradi bular. Ko'paytiraman deganlarga ham mana. O naryalarni ham ko'rsatib o'tsak. Taylari mana narya g'ishib olgan bu yer menimcha. Bu yer beton ekan shekilli menimcha. Taylari pokiza turish kerak ekan. Albatta hozir mana ishlar tozalayapti. Yozgi kunida bundaqa ventilyatorlar o'rnatib qo'yibdi, har bittasi bittadan svet o'rnatib qo'yibdi. Mana buni bolalar ekan mana, bolalarni ham qaranglar kattaligini. Mana ko'rib turibsizlar. Mana sifatlari. Bolalarini ko'rsatsak. Mamosi orqaga dumba ham savorti mana bolasi. Ovoz. Mana semirib ketibdi. Bu yerda mana menimcha o'zimizni joylari mollardan ham bor shekilli. Gibridlardan mana. Mana ko'rib turibsizlar. Mana novozcha ham uzun cho'g' ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Mana kalonkalarni ham qo'yib qo'yibdi. Qo'shib ishlagan mana o'zimizni shvet mollaridan ham bor ekan. Mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz yurtdoshlar. Mana bu yotgan holatlari mana. Ferma boqaman deganlarga yosh mollar ekan. Boqib ko'paytiraman deganlarga yosh mollar. Olib bitta tuqqan yo tug'magan shunaqa mollar ekan. Ko'paytirgani yosh mollar yaxshi bir 10-15 yil zo'ro boqiladi bir yo'la boqqan yarasha. Ana aziz yurtdoshlar. Hop. Bu yer tepalarini ham bir molxonani ham tanishtirib o'tsak. Internatorlar yozdi kunida kech paytda qiynalmaslik uchun svetlar o'rnatilgan. Tepadan havo aylanib turish uchun mana portichkalar ochilgan. Hop, bu o'rta beton. Bu yerlarga mana silos somonga aralashtirib silos tashalgan. Ko'rib turibsizlar mana. Hozir tashqarida ham bor ekan mollar, tashqarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ana aziz yurtdoshlar.
Videomuz endi har bittasini bittadan olib chiqmadik-da sizlar zerikmasliginglar uchun. Tez-tezda ko'rsatib o'tdik. Agar yaqinroqdan ko'rmoqchi bo'lsanglar telefon qilib so'rasanglar, Telegramlari bor ekan, videolarga hamma yoq olib tashlab beradi. Mana fermalarga kerakli bo'ladigan mana mollarni tuyog'ini tozalagani. Mana bunaqa qurilmalar. Mana o'tgan videolarimizda bunlarni ko'rsatdik mana. Görüp duruşlar. Kulaylılar bana. Bana görüp duruşlar. Mallar tüyalarını tazalar. Bir ağrıgen mallar yük olgu gani. Ben bir adayım var gen. Bana aziz dostlar. Taşkarısını yan bir kursatı böylece. Taşkar değil mallar diyen bana. Görüp duruşlar. Böyle de benimse yenge koyulgen, novasya koyulgen mallar. Novasan koş böyle bir şey. Bana bir adlar diyen görseler bana. Bana bir adı novas. Bana görüp duruşlar. Taşkarıda bana açız öyle. Bana görüp duruşlar. Bir yolda samanlı meydana yazdı bana samanlı. Bir yolda silosları var egen silos yamaları bana. O zor adı egen silos yamaları bana. Bana aziz yurttaşlar bir ofşeyem körsatıp koyayım olxanamızı bana. Görüp duruşlar. Aziz yurttaşlar, eğer videomuz yoksa, videomuz astagi like tugmachalarini basıp kanalımıza yangi bo'lsangiz, kanalımıza obuna olup bizi qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlarga mana narxlar kerak, mana narxlar muhim bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Sizlar so'ragan videolarni qo'ldan kelgancha olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklar uchun sizlardan uzr so'raymiz. Ular yangi qochgan ekan. Novosiy qo'yilgan ekan, 15 tadan suti bor ekan bularda. 15 tadan suti bor ekan. 15 tadan suti bor ekan, 25 million deyapti, kami bor ekan mana. Suti bor ekan bularda. Yangi qo'yilgan, yangi qochgan mollar ekan. Suti bor. Mana suti bor mollar so'raganlarga mana bu yoqlarda ham bor. Telefon qilsanglar hammasidan bor ekan xullas.